o'yin kulligi aytib o'tilgandek shu rasmga ham vaqt ajratadi, xudo xohlasa. Barchangiz kutgan inson O'zbekiston Respublikasidan tashrif buyurgan jonli san'at ustasi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xurshid Rasulov. Assalomu alaykum barcha vatandoshlar. Hammalaringizga xush kelibsizlar deyman. Mana shu zalga bizning kantarona konsertimizni, san'atimizni hurmat qilib kelganlar uchun boshimga yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Sizlarga O'zbekistondan barchalaringizga alangalik salom. Mana Janubiy Koreyani Keme degan shahrida diydorlashib turibmiz. Allohga behisob shukr. Sizlarga uzoq umr tilayman, sog'lik, omonlik, hech qanday kasal bo'lmanglar. Vatanga sog'-sog' qaytinglar degan shukrga so'raymiz. Men ko'p gapirmay, undan ko'ra shu soatli vaqtimizni qo'shiqlar bilan o'tkazib, ko'ngil olishga harakat qilaman sizlarga. Bu dunyoga barchamiz mehmon. Bu dunyoga barchamiz mehmon. Omonatim olar qo'ydi. Birodarlar keltiring iymon. Kim bo'lar qiyomat qolim. Yerlar qaytsa aytgan so'zidan. Hayot ketsa ayol yuzidan. Aytgan so'zidan hayol kelsa hayol yuzidan qonlar oqsa yetim ko'zidan bir kun bo'lar qiyomat qoyim qonlar oqsa yetim ko'zidan bir kun bo'lar Bir kun bo'lar
kıyamet halim. Yarıl dünya beş günlük izaz. Mümkün kuler kıyamet halim. Kıyamet günü tengirge ayan. Ayetlerde kılıngen bayan. Başımızda katta imtihan. Bugün bular kıyametin halim. Başımızda katta imtihan.